Assalomu alaykum, hurmatli ManguUz foydalanuvchilari, Mangu innovatsiyasiga qiziqayotgan yangi ishtirokchilar. Demak, O'zbekistondagi ilk elektron reklama birjasi ManguUz saytidan qanday qilib ro'yxatdan o'tish haqida bugun gaplashamiz. Brauzerdan mangu.uz saytini yozamiz. Marhamat, saytga kirdik. Avvalo loyiha bilan yaxshilab tanishib chiqishimiz kerak bo'ladi. Bu loyiha o'zi nima? Qanday jamiyatga foydasi bor? Va bizga ham qanday foyda keltira oladi. Loyiha haqidagi ma'lumotlarni ochganimiz qoldi. Bemalol loyihaning maqsadi, mazmuni haqidagi, demak, keltirilgan faktlarni o'qib chiqishimiz kerak bo'ladi. Shundan so'ng shaxsiy kabinet, o'ng tomon tepa burchakdagi shaxsiy kabinetni ustiga bosganimiz holatda ro'yxatdan o'tish bo'limiga kelamiz. Demak, email va parolni yozish uchun avvalo ro'yxatdan o'tish talab etiladi. Ro'yxatdan o'tishning ustiga bosamiz. Hamda ism, sharif, masalan, Azizbek Abdullayev deb yozamiz. Pochtaga, masalan, Akbarovich. Yozamiz. Telefon raqamiga esa o'zimiz bilan istalgan paytda bog'lanish mumkin bo'lgan, o'zimiz ishlatadigan aloqa raqamini yozishimiz talab etiladi. Elektron pochtaga ham albatta o'zimiz doimo ishlatadigan hamda profillarimizga ulangan biror bir elektron pochtamizni yozishimiz kerak bo'ladi. Chunki login parolni unutib qo'ysangiz, albatta siz buni elektron pochta orqaligina tiklay olishingiz mumkin. Parol ham, demak, mos parol, nadyojniy parol bo'lishi kerak. O'zimiz, demak, doimo yodimizda tutishimiz mumkin bo'lgan, hech qachon esimizdan chiqarmaydigan va boshqalarga ma'lum bo'lmagan. Tavsiya qilardikki, tug'ilgan kun, oy, yil, sanalarni qo'ymasligimizni, telefon raqamini ham parol sifatida foydalanmasligimizni tavsiya etgan bo'lardik. Demak, ommaviy oferta shartlarini qabul qilaman bo'limiga yetib keldik. Bu yerga ichki qo'yishdan avval ommaviy oferta bilan tanishib chiqishimiz kerak bo'ladi. Ommaviy ofertada ushbu loyihaning maqsadi nima ekanligi, u bizga nima berishi va nimalarni va'da berayotganligi haqidagi huquqiy shartlar keltirib o'tilgan. Ommaviy ofertani diqqat bilan o'qib chiqqanimizdan so'nggina, demak, ro'yxatdan o'tish bo'limidagi ushbu men shartlarni qabul qilaman kichkasini qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Demak, ro'yxatdan o'tishni bosamiz. Mana, marhamat, assalomu alaykum Azizbek. Bizning ID raqam. ID raqamimiz 7062. Biz Mangu Innovation virtual birjasida ro'yxatdan o'tdik. Video ma'qul kelgan bo'lsa, keyingi videolarimizda birjada qanday qilib savdo qilish mumkinligi, undan foyda olish mumkinligi haqidagi rolikni e'tiboringizga keyingi, demak, lavhalarimizda namoyish etamiz. Hammaga rahmat.